Ayollar aytadi: "Ishonasizmi?" deydi, "Uyda ish qilgim kelmaydi", deydi. Hatto deydi, "Yuvinib, sochimni taragim kelmaydi". Ko'pchilik depressiya borligini o'zida his qilmaydi, ya'ni oddiy holat deb qabul qiladi. Lekin mana depressiyani belgilari bor. Mana birinchi belgisi o'sha aytganimiz negativ fikrlar. Ya'ni hamma narsani yomon tarafini ko'rish depressiyani belgilaridan bittasi. Ikkinchisi tushkun kayfiyat. Harakatga bo'lgan motivatsiyani so'nishi. "Dangasa bo'lib qoldim", deydi. Mana ayollar aytadi: "Ishonasizmi?" deydi, "Uyda ish qilgim kelmaydi", deydi. Hatto deydi, "Yuvinib, sochimni taragim kelmaydi. Shunaqa darajada dangasa bo'lib qoldim", deydi. Ya'ni qarang, hech narsa qilgisi kelmaydi. Keyin yig'loqlik. Sal narsaga xo'rligi kelib yig'laveradi. Sal narsaga emotsiyalari oshib ketaveradi. Ya'ni ana shu emotsiyasi ham pozitiv bo'lmaydi, kam kuladi, ko'p yig'laydi. Keyin undan tashqari depressiyani yana bitta anaqalardan bittasi odamlar bilan muloqot qilish kamayadi. Ya'ni odamlarga qo'shilgisi, to'ylarga borgisi kelmay qoladi. Shu bitta joyga chaqirsa, iloji bo'lsa uni chaqirmasa, shu qo'y, bormay qo'ya qolib, ming xil bahona qiladi shu bormaslik uchun. Masalan, oldin to'yga chaqirishardi, xursand bo'lib ketardi. Masalan, juma kuni to'y deb, seshanba kuni desa, eyforiyada yurardim. "Voy, juma kuni to'yga boraman inshaalloh", deb deydi. Hozir chaqirsa, "Mani yetmasa ham mayli", deydi shu. Borgisi kelmaydi. Наоборот, juma yaqinlashgan sari qanaqa bahona qilsam ekan, nima qilsam ekan bahona deb qochadi. Ana shu ham depressiyani belgilari bo'ladi. Depressiyani belgilari juda ko'p.